Qaydasan? Voy, Fatma mama. Nima? Sovchi keldi, sovchi. Muncha yaxshi. Tezroq kelsin. Degan men nima deyishimni Man bilmay sovchilarni qoldim. yaxshi ko'raman. Ha, Sovchilarni o'zingiz bir nima mazza qilib gaplashing. Men nima deyishimni bilmay qoldim. Manga qo'yib ber. Qani, qizing o'zi qayerda? Hozir keladi. Keladi. Ha, keladi hozir kirasan. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum. Keling, keling. Charchamadingizmi? Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, siz Yaxshimi? O'zingiz yaxshimi? Rahmat. Yuribsiz? Xush kelibsiz. Qani, o'tiringlar, o'tiringlar, yaxshi o'tiribsizlar. Charchamagani yaxshi kelib qoldingizlar? Yaxshi kelibsiz. Jamli bo'lsin, to'ylar bo'laversin. Xudo xohlasa. Yoshlar baxtli bo'laversin. Xush kelibsiz. Rahmat. Yaxshimisiz? Men hozir orzumni aytib beraman. Ha, siz qarab turing. Rahmat. Qani, kuyov bo'lmish nima ish qilar ekanlar endi? Kuyov bo'lmish Amerikada ishlaydi. Ha. Menga qarang, opa. Siz nima bo'lsa ham mana shu qizni ko'ndirib bering bizga. Hamma joyini taxt qilib qo'yganmiz. Nima bo'lsa ham mana shu qizni ko'ndirib bersangiz bo'ldi. Xolasi. Faqat ozgina nuqsoni bor. Nuqson? Ey, ko'rinmay ketadi nuqsoni. Ko'rinmaydimi? Siz nima bo'lsa ham mana shu Ko'rinadigan joyda emasmi? Yo'q, ko'rinadigan joyda emas, xavotir olmang. Nima bo'lsa ham shu qizni ko'ndirib bersangiz bo'ldi. Men sizni o'zim чётко qilib rozi qilaman. Yaxshi o'tiribsizlar-ku? Nuqsonni aytish shart emas. Qizing keldimi? Hozir keladi. Ha, keladi. Hozir. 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 O'tirishingni qara, Orzu. Nima qilib o'tiribsan? Uyda sovchi kelgan senga. Aya, menga kelmagan. Sovchi kelgan. Nima, menga keladimi? Men yerga tegaman man. Seni yerga beraman, qizim. Senga sovchi keldi. Ay, ay, Birinchi ay. marta keldi, birinchi marta. Nima ay ay deysan? Fatma mamang o'tiribdi, gaplashyapti hozir. Urug' aymog'igacha hammasini so'rab surishtirib o'tiribdi. O'zini Tur, meni qizini sharmanda qilma. O'zini qizini bersin agar urug'aymoq yaxshi. U uning uyida o'tirgani yo'q, u bizning uyimizga keldi. Tur o'rningdan o'zini. Ay, qoncha. charchamang. Ning assamga tegma, hammaning oqida o'zingni ko'rsatma. Tushundingmi? Mana yoqqa ber telefonni. Ay, ber Ham bormaganingizni telefonimni. ko'raman. Choyni damlada tez kir. Yaxshigina qilib assalomu alaykum deb kir. Tushundingmi? Nozlanib kir. Erkakka o'xshab kirma. Bo'l, tur. Ay, bering telefonimni. Ha, ko'ramiz seni. Bor. Bering. O'zini o'zini qoncha. Assalomu alaykum. Salom bermaysanmi? Yoshda hali. Ha, mayli, yana hafta o'g'lim Amerikadan keladi. Amerikada boraman. Amerikada. Amerikada ishlaydimi? Ha, Amerikada ishlaydi. Yo'q. Ha, yoshlar baxtli bo'lsin. Ilohi omin. Ayting, Fatma mama. To'ylar bo'laversin. Ay, Qo'shgani bilan qo'sha qarib yursin. Ay, omin. To'ylar bo'lsin. Rahmat. To'ylarga yetkazsin. Ha, bo'ldi.